Obodlik ko'ngildan boshlanadi. Mahallaning qaysi xonadonda bo'lmang, ozoda va saranjom sarishtalikka guvoh bo'lasiz. Obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tamoyili asosida obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari ko'lami kengayib bormoqda. Obod xonadonlar soni ortmoqda. Komil Muqimovlar oilasi ham eng namunali, eng obod xonadonlardan biri. 20 sotiq tomorqamiz bor. Shundan 10 sotig'ini issiqxona qilyapmiz. O'zim juda qiziqaman mana bu sitrus mevalarga. Vodiy Sayxunobod tajribasini eshitib, shu issiqxonamizda sitrus mevalarga moslamoqchimiz. Bu yerda banan, apelsin, mandarin, limon ko'chatlarini ekdik. İşimizni endi boshladik. Shu prezidentimizni ko'rsatgan g'amxo'rliklari, ko'rsatmalari asosida ishlarni qilib, yarmini gullar ekib, gul ham juda bir insonni charchab kelgandan keyin bahri dilini ochadi. Shu gullarga ham qiziqqan holda gulchilik bilan ham shug'ullanmoqchiman. Turmush o'rtog'im bilan 48 yildan beri umrguzarlik qilib, 2 qiz, 2 o'g'ilni voyaga yetkazdik. 12 ta nevaramiz bor. Shu bo'sh paytlarida ularni ham olib kelib, issiqxonaga aylantirib, ularga ham mehnatni o'rgatib, mehnatga muhabbat uyg'otmoqchiman. Issiqxonadan tashqari qo'yxonamiz ham bor. Qo'yxonada 45 ta qo'chqor boqaman. Buni har 6 oyda almashtirib turamiz. Undan qo'yganini tovuq qilganmiz. Bir 80 bosh tavug'imiz ham bor. Undan chiqqan tuxumlarni shu bolalarga, shu o'zimiz qanoatlantirish maqsadida mehnat qilyapmiz. Mahallamiz xalqi ko'p millatli bo'lgani bilan juda ahil, juda inoq. To'y marakalarimiz hammasi birga o'tadi. Qariyalarimiz, nuroniylarimiz yoshlarga o'zini bilgan maslahatlarni berib, to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qiladi. Mana bizga yaratib berilgan shart-sharoitlardan juda xursandmiz. Prezidentimizga mingdan ming rahmat.